Assalomu alaykum dostlar, Ayubxon One kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Dostlar, bir necha oylar avval esinglarda bo'lsa kerak, men bir video chiqargandim. Bu Mango kriptovalyuta. Va o'sha payt kimdir Mango sotib olgan bo'lsa, hozir plusda, chunki o'sha payt bizning videoyimizdan keyin albatta Mango ko'tarilgan, 4000 ga chiqib ketgan. Hozir ozgina pasaygan. O'zi birjada shunaqa bo'lib turadi, bilasizlar, balantlanadi, pastlaydi, balantlanadi. Shuning uchun do'stlar, bu videoyimizdan keyin ham kimdir sotib olsa, foydada qoladi aniq. Shuning uchun vaqtini do'stlar, poylab turinglar, payqab turinglar, darhol ko'tarilishi bilan sotasiz, Mangoingizni pasayishi bilan olasiz. Kimdir esida bo'lsa, o'sha video va haqiqatda ro'yxatda o'tganlar bo'lgan va hozir maynan mana shu mango.uz saytiga juda katta o'zgarishlar kiritgan va yana bir bor video qilishga shu haqida qaror qildim. Hozir mango.uz saytida do'stlar katta konkurs bo'lmoqda, bahor konkursi. 21 mart kuni, ya'ni Navro'zda ham konkurs bo'lgan, hozir yana bir bor konkurs, no bu anchagina masshtabli kattarog'i. Aynan mana shu o'zgarishlar haqida bugun sizlar bilan gaplashamiz va konkursning nomi 33 imkon deb ataladi. Demak, qanday ishtirok etsammikin deb savol berishingiz mumkin. Juda ham oson, aziz tomoshabinlar, ayniqsa ro'yxatdan o'tgan obunachilarim bo'lsa, sizlarga respekt va sizlarga anchagina oson bo'ladi. Kimdir ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa va mango.uz saytini birinchi bor ko'rib turgan bo'lsa, o'tgan videoyimni kim ko'rishingiz mumkin, opisaniyada men silkasini qoldiraman Mango haqida. Va eng qizig'i, mana shu Mango sotib olganingiz uchun siz ushbu konkursda ishtirok etgan hisoblanasiz. Mango sotib olsangiz, kimlargadir obuna bo'lib, kimlargadir a'zo bo'lishni keragi yo'q. Mango.uz saytiga kirishdan oldin men sizlarga mana shu konkursning qoidalari bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Juda ham qiziqarli va prizlar, aziz tomoshabinlar, juda ham muhim priz, katta priz, qayerda melichovka emas. Ushbu konkursda iPhone 11 Max Pro bor. Assalomu alaykum Mango.uz loyihasining hurmatli investorlari. Biz kuni kecha e'lon qilgan 33 imkon aksiyasi doirasida yana bir qo'shimcha sovg'a qo'shyapmiz. Demak, mana mening qo'limda iPhone 11 Pro Max telefoni turibdi. Ushbu qo'l telefoni, ushbu smartfon, ushbu ajoyib sovg'a kimniki bo'ladi? Hisobingizni pul mablag'i bilan to'ldirib, demak, aksiyada ishtirok etishga tayyorlanib turing. Shuningdek, har Artel kompaniyasidan smartfonlar, muzlatkichlar, katta televizorlar, katta düğümli, ekranli. Ushbu konkursda 33 ta odam ishtirok etishi mumkin. Ya'ni, masalan, konkursda qatnashish uchun aziz tomoshabinlar 100 dan 300 mangugacha sotib olishingiz kerak. Va 100 ta yoki 200 ta yoki 300 ta, 150 ta bo'ladimi? Xullas, 300 ga qadar mangoingiz bo'lsa, 100 dan kam emas. Bo'ldi, siz bu konkursda ishtirokchi hisoblanasiz. Agar 100 dona mangoingiz bo'lsa, siz Artel kompaniyasidan smartfon yutib olishga imkoningiz bor. Agar 200 mangoingiz bo'lsa, siz televizor yutib olishingiz mumkin, juda katta düğümli, katta ekranli Android. Agar 300 mangoingiz bo'lsa, siz muzlatkich, 2 kamerali muzlatkich, zamonaviy xaladinni yutib olishga egasiz. Bu hammasi 33 ta ishtirokchi ichidan tanlab olinadi random.org dan. Ya'ni hech qanaqa aldash, maldash, boshqa narsa yo'q, shaffof bo'ladi. iPhone 11 Pro Max qanday yutib olsam bo'ladi desangiz, iPhone 11da xuddi shu Mango sotib olganingizdan keyin 100 ta bo'ladimi? Shu 100 tadan kam bo'lmas kerak. Sotib olganingizdan keyin 11 ta odamni ichidan albatta g'oliblar tanlanadi random.org orqali va shunday oldingi konkurs tanlab olinadi shu iPhone 11 sohibi. Mango'da aynı paytda narxi o'tgan yil esingizda bo'lsa 1000 so'mdan oshiq edi. Hozirgi paytda bitta Mango'da narxi 2109 so'm. Ya'ni oshib bormoqda. Shuning uchun kelajakda agar siz Mango sotib qo'ysangiz hozir, kelajakda bu Mango masalan 1000 dollar bo'lib ketishi mumkin. Ertaga 1000 dollar bo'lib ketishi mumkin. Hech kim bilmaydi. Shuning uchun do'stlar, Mango sotib olamiz. Ziyon qilmaymiz, foyda qilsak qilamizki ziyon bo'lmaydi. Qanday sotib, qanday olaman Mango deb savol bersangiz, men qisqacha ko'rsatib o'taman, lekin o'tgan videomda men sizlarga batafsil ko'rsatib o'tgandim, qanday sotib olish, qanday sotib yorish. Demak, smartfoningizdan kirasiz mango.uz saytiga va shuningdek ro'yxatdan o'tasiz va mana bu joyda platformaga tashrif degan joy bor. Shu yerni bossangiz, sizni Mango sotib olish, sotib yorish Mangoni degan joylariga olib keladi. Pastga tushsak, mana bu joyda har xil bizga takliflar bor. Qanaqa narxda mangular? Masalan, bitta mangoni 1380 so'mdan sotishyapti. Bu juda ham arzon.
xohlasangiz shu manguni olishingiz mumkin. Yoki bu yerda yana ham zo'r taklif bor. 1399 so'mdan har birta manguni sotib olasiz. Opshi 100 ta mangu va umuman 140 mingga uyoq-buyoq tushadi. To'g'ri, bu juda ham arzon. Masalan, bu yerga necha manguligini yozamiz? Masalan, bitta kerak bizga, xo'p, i narxini necha puldan sotib olmoqchisiz? Masalan, 1370 deylik. Xo'p, i tasdiqlashdi bosamiz. Taklif kiritildi demoqda. Demak, bizi bir necha vaqtdan keyin bizga mangu keladi. 33 imkonda qatnashishni esdan chiqarmang. Hozirgina ro'yxatdan o'tib qatnashishingiz mumkin va juda katta prizlarga ega bo'ling. Barcha batafsil ma'lumotlar mana shu mangu.uz va shuningdek konkurs haqida opisaniyada bo'ladi. Silkalar barcha hammasi o'qib tushunib olishingiz mumkin. Sizlar bilan Aybxon bo'ldi do'stlar. Sizlarni hammalarni kutaman. Men ham ishtirok etaman bu konkursda. Hammalarga chaqiraman.